3-4 праздник бир кунда. Яъни қандай десаңиз, табриклайман. Мартабай мундан да юқори бўлсин. Энг яқин достимни бугун 25 ёшга кирди. Уни ҳам табриклайман. Шунча поддержка қилиб келяпти обуначиларимиз. Бундан буёқга ҳам Худо хоҳласа мен билан бўлади деб ўйлайман. Эй, 25 дан ўтмай қолмай яна мунага белимни уриб. Avvalambor hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Ilhom. Siz Ilhom bloger kanalini tomosha qilmoqdasiz. Aziz do'stlar, qo'shaloq 3-ta praznik bir kunda. Ya'ni qanday desangiz, ahli musulmonlarning hammasini bugungi Qurbon bayrami bilan tabriklayman. Ikkinchisi 25 ga kirdim. Uchinchisi 500 ming ta obunachim bo'lganini albatta nishonlaganim yo'q. Hammalaringizga kattakon rahmat. Bu kimning poddershkasi? Albatta sizlarning poddershkalaringiz. Худо хоҳласа, агар mana shunday поддержкаларни, mana shunday лайкни, подпискаларни, яхши комментарийларни давом этаверсангиз, мен албатта ижоддан тўхтамайман. Сизларга манфаатли ва фойдали видеороликларни албатта чиқаришни давом этавераман, дўстлар. Кимдаким агар табрикламоқчи бўлса, 25 ёш, комментарийга кириб ёзиб қўямиз. Нимага бу ерга келдинг демоқчи бўлсангиз, албатта мен бир ўзим эмасман, албатта биз кўпчилмиз. Biz albatta ko'pchilmiz do'stlar. Hammaga katta rahmat. Xudo xohlasa, Xudo xohlasa bundan-da qaranglar, bu yerda yana bitta kommentariy yozadi. Nima uchun imon men mana shunaqa lesta olyapsiz deydi. Albatta do'stlar, men xolamadimki tozda joyda musur qilishga. To'g'risida, to'g'rimi? To'g'ri, tabriklaymiz. Rahmat, Abdushi do'stlar. Rahmat. To'rtni menimcha rahmat. To'rtni menimcha men yeyishim kerak edi menimcha. Chaqaloq yolmaysan. Jon tabriklaymiz tug'ilgan kunlaringiz bilan. Rahmat, rahmat ilohinam. Ota-onangizning davlug'i bo'lsin. Inshaalloh, albatta mana shu yerda musur qilsagan bo'lingiz. Bu yerga hech kim ish nima demaydi, misol uchun. Agarda biz misol uchun bir tozda joyda borib iflos qilsak, bu yaxshi bo'lmaydi deb o'ylayman. Hozir albatta do'stlarimga beraman so'z namatni. Yo'q, albatta yemayman. Qo'lingizni yuvasiz. Albatta hozir bir og'iz bir og'iz tabrik noma bildiradi o'zlarini. Tilik savollarni ya'ni. Birinchi kimdan boshlaymiz? Shahzod oshnadan. Ilhom oshna do'stim, tabriklayman. Martabang bundan yuqori bo'lsin. Ana shu 500 ming podpischiging bo'ldi. Iloyim 5 million bo'lsin, 50 million bo'lsin. Alloh umringa baraka bersin do'stim. Inshaalloh. Yaxshi o'tkazib tug'ilgan kuningizga rahmat do'stim. Rahmat. Qurbon hayiti bilan ham. Qurbon hayiti bilan ham hammalaringizni tabriklab qolaman. Tabriklayman tug'ilgan kuningizga. Bunaqa yoshlar oshna ko'pini ko'rgan. So'z navbati endi Jaskiga. Assalomu alaykum Ilhom blogerni podpischilari. Avvalambor hammalaringizni Qurbon hayit bayrami bilan tabriklayman. Keyin do'stimni, eng yaqin do'stimni bugun 25 yoshga kirdi. Uni ham tabriklayman. Yanagi yana 5 ming sirraz bo'lsa, bir oyda 2 oyga yana mana bu 500 ni 1 million qilib, yana shunaqa pozdravit qilaylik do'stimni. Sizlar poddershka qilinglar, nimani bosinglar, podpiskani, laykni bosinglar. Rahmat, rosinglar. Tabriklayman. Shuncha poddershka qilib kelyapti obunachilarimiz. Bundan bu yoqqa ham Xudo xohlasa men bilan bo'ladi deb o'ylayman. Inshaalloh yaxshi kunlarda va zo'r-zo'r kontentlar chiqarib sizlar bilan doim mana shunday faxrlanib, xursand bo'lib, mana shunday do'stlar davrasida turish va turib video qilish hammamizga nasib aylasin. Endi so'z navbati Shepga. Shep. Avvalambor assalomu alaykum Ilhom blogerni podpischilari, ahli musulmonlar. Bugungi Qurbon hayiti bilan hammalaringizni tabriklayman. Bugun do'stimiz Ilhomjonning tug'ilgan kuni ekan. Bugun ana shu 25 yoshiga ana 25 yoshligi 2024 yilda to'g'ri keldi. Podpischilari 500 ming ta bo'ldi. 2025 yil nasib bo'lsa 1 million bo'lsa 26 yoshini ham shunday 26 yoshini ham shunday kutib olish hammamizga nasib qilsin. Ilhomjon tabriklaymiz do'stim. Tug'ilgan kuningizda tabriklaymiz. Hammaga assalomu alaykum. Bugungi kun 26 yoshga kirguncha 25 yilgacha nasib inshaalloh 1 millionni ham qilamiz. Podpiska qilsangiz, layklarni bossangiz, kommentlarni chiroyli qilib yozsangiz, albatta biz chiqamiz. 1 milliondan ziyod, 10 million hammasiga erishamiz. Inshaalloh. Albatta. Bossinglar! Rahmat, rahmat. Yo, ustib kirib olasiz. Mana bu nimaga urib yana belim sindirib qo'ymanglar. Rasham kuchim yetmaydi, ey. U ham mayli, mana buni ko'rsat, mana bunga urib yana 25 ga. Ey, 25 dan o'tmay qolmay yana mana bunga belimni urib. Hammaga kattakon rahmat.
Albatta bu ziyofatni davomi albatta bo'ladi. Kechqurun. Hozir albatta hammalaringizga kattakon rahmat. Allohning panohida bo'linglar. Hammalaringizga kattakon rahmat. Sog'lik, salomatlik 25 ga kirdim.